Ergash bilan jang qilish g'oyasi qanday dunyoga keldi? Shu bo'yicha ham gapirib bersangiz. O'sha uchun bu haqida men gaplashmoqchi emas, men PR qilmoqchiman. Men hech qachon PR qilmaganman buni o'rtasida. Nimaki mendan undan oladigan hech narsa yo'q menga. U boshlagandan keyin men o'zim ahmoqlik qilib javob bergandim unga. O'sha uchun bo'ldi, boshqa javob bermayman. U jang qachon bo'lishi men bilmayman. Negaki meni jang qilishim men o'zimga bog'liq emas. Meni promotorlarim, meni menejerim bu ham intervyularda aytdi-yu, unga bog'liq emas. Menejeri bor, promotori bor. Men hozir kamarlar orqasidan boryapman. Unda kamar yo'q. Unda u jahon chempioni emas. Men borib jahon chempionlarini urishim kerak. O'zbekistonning bayrog'imizni baland ko'tarishim kerak. O'zbekistonimizga kamarlarni olib kelishim kerak. U bilan urushsak O'zbekistonda urushaveramiz. Yana birikdan bunaqa hech qanaqasiga bu jangni tashkil etib bo'lmaydi. Hozircha tashkil etib bo'lmaydi. Qachonki men o'zimga o'zim bek bo'lsam, agar o'zimga o'zim men promotor bo'lsam agar, keyin bu jangni uyushtirish mumkin. Hozircha 1-2 yil ichida bu jang bo'lmaydi.